Hoppa. Tur, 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 yiqilasan, tur. Qancha tugaydi endi? Yarim bu futbolni man qancha kuch. Kesamiz, kesamiz. Bugun 18-iyun, challenge'imizni 7-kuni. Videolarni montaj qilib bo'ldim. Hozir Malikaga qarab ketyapman. Soat 4:30, xudo xolasa 5:30 gacha 1 soatda o'tishim kerak. Зайдем в Очки ni o'zi texnik muammo yo'q, lekin man montaj qilganimdan keyin Instagramga reels joylaydigan bo'lsam, pastida yozuv chiqmayapti, Ray-Ban Meta degan. Bu yoqda menga aytishdiki, Instagramni o'zidan montaj qilib video qo'ying, o'shanda chiqadi deyishdi. Man hech Instagramni o'zidan montaj qilib ko'rmaganman. Suvni oldi, как раз mana o'rtog'im uyda ekan, Ozodjon. Чехол larimni olib chiqyapti. Bitta mashina taqamiz. Qora kiyim bilan prям dodda turadi. Voy, haydaydi. Rahmat. Opa hozir napis qilib bizdan o'tib ketadi, qarab turib. Etdim, etdim. Qizlar yesichi Ibojonga yozasiz. Bo'pti, Ibo, от души sanga. Sochlar вообще buzilib ketdi skuterdan. Bugungi kun ham o'z nihoyasiga yetdi degani bu.